Assalomu alaykum, menga qaruvchi, mana bunaqa o'zbekcha o'yinlarni qayerda olamiz, qayerda olamiz deyotganlarga qaruvchi, buni bizni Telegram kanalda olasizlar, ya'ni yangi proyektlarni, yangi dasturchilar tomonidan ishlab chiqarilayotgan narsani bizani Telegram kanalda olasizlar. Xo'p, bizni Telegram kanalini qayerdan topasizlar? Har doimgidek poyska faz uzubi deb yozasizlar. Va chiqqan birinchi kanalga buni o'qib qo'yasizlar. Mana bu yerda yangi o'yin bor, mana o'zbekcha car parking, uju hamma o'zbekcha o'yinlar bor. YouTube kanalimizga chiqmaydi, shuning uchun telegramga tashlab boramiz. Faza uzub deysizlar, uzub deysizlar, mana birinchida bizga kanalimiz chiqib turadi va shunda podpiza esa bo'lasizlar. Menga podpiza chiqmaydi, agarda shuni ham topa olmasanglar mana bunaqa qilasizlar. Sa deysizlarda saqlangan xabarlarga o'tirib kuchukcha faza uzi b deb o'zlarga yuborasizlar, ilik mana buni ustidan bossanglar, u sizlarni telegram kanaliga hisoblaylar, salomat bo'linglar.